yelkangiz oparken quyosh ham bota. Qarshilab barchani bir-bir uyg'ota, bolangiz ko'ngliga paxtadan yumshoq, temirdan qattiqroq qalqonim ota. Zalvorli kularda yo'qtir olmas gar, oldingizga tushmas biron bitta mard, zardobga aylangan ichga yutar dard. Yurakdan portlagan vulqonim ota. Gullar titrasida bo'ston vahmida, e'zozlab yashagay sizni rahmida, bizdaya hayotning achchiq sahnida, o'zin yer aylagan osmonim ota. Bolam deb niyohi g'unchadek so'lgan, og'ir sinovlarda ne bo'lsa bo'lgan, yuzi qayg'ursa-da ko'zlari kulgan, jannat hidi kelar qiblagoh otam. Biror lug'ati yo'q yig'lab nolishda, asta hordiq olgan qattiq bolishda, qalbida erkalab yig'lagan tushda, yellarga ulug'aygan darmonim ota. Yellarga ulug'aygan darmonim.